Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Raysentrdamiz, Nizom maktabi yanida. Hurmatli obunachilar, hamma joy qulay. Ikki qavatli, 210 metr kvadrat bo'lgan, 58 metr. Hamma joy qulay. Коробка holinda, gaz, свет, suvdan muammo yo'q, transportdan ham, maktab, bog'chadan ham muammo yo'q. Balkonni ega, xohlasangiz bu yerni garaj desangiz bo'ladi. Колодец lar chiqqan ekan, полный травитель lar urilgan, жемчуг свет, панорамный aynalar qo'yilgan, eshiklar ham zamonaviy, salmalar ham qo'yilgan, gul atazini ega. Bismillah. Belimiz dalan qismimiz 8-8,5 metr kamida, avtomatlar ham qo'yilgan. Berimizning zal qismimiz. Berimiz 4'e 4 спальный oshxonamiz. Berimiz санузел. Berimiz atas qismi. Hamma joy qulay bu yerda. Кладовка miz ham bor. Hol joyimiz arka tomondan ko'rinishi. Yerimiz ikkinchi qavatimiz. Yerimiz dalanın üstü. Bu zal. Bu yanimiz спальный, balkondan ega. Hurmatli obunachilar, narxi 710 million so'm. Keyingi rolikda ko'rishguncha.